Ya assalomu alaykum do'stlar, men ko'rib qo'yinglar, men tondonlimi? Bizning 744-yildagi Uyg'ur davlatiga. Merkezde bakatna. Uyg'ur davlati. Va o'qinglar, mana 744-yildan 1335-yilgacha davr surgan Uyg'ur davlati mana juma mava. Birisi var yerde. Yana bir savakka hozir yo'llar. Qarindoshlar, biz bir birodar bilan İstanbul'daki Esenyurt degan mahallesida bir parkka keldik. Bu parkda Türkler o'zlarining ata bobolarning haykallerini yasab qo'yibdi parkka. Shu haykallarning birisida Qutlug'gul degan Uyg'ur davlatining hukmdori Qutlug'gul degan Uyg'urlarning atasini Türklerning ata bobosi deb mana yasab qo'yibdi parkda.